Atrofdagilar seni harbiy jamoada ekanligingni bilishlari bilanoq qancha odamni boshiga yetganingga qiziqishadi. Lekin nechta insonni jonini asrab qolganing bilan ishlari ham bo'lmaydi. Xonim, hammasi joyidami? Behuzur bo'lmayapsizmi? Men vertolyotda birinchi marta uchyapman. Qayta-qayta chuqur nafas oling va gorizontga qarang. Aytib qo'yay. Qayt qilsam men uni tozalamayman. Deni. Hammangiz meni yaxshilab eshiting. Ularning soni 20 dan oshiq emasligi taxmin qilinmoqda. Hibsga olinganning hujjatlari rasmiylashtirilgach, darhol uni qamoqxonaga yuboramiz. Keyin aviabazaga qaytamiz. Barchasi o'z vaqtida qilinishi juda muhim, janoblar. Tushunarlimi? Tushunarli. Xonim, transfergacha bizning yonimizda bo'lishingiz juda ham muhim. Yaxshi. Hoy. Seni ishonching komilmi? Haliginday. Bu yigit bilan nima bo'lgan o'zi? Ma'lumotnomada hech narsa yo'q. U o'ta nozik bo'lgan tergov ishiga aralashib qolgan. Hozir uni kimligi yo'nimi ish qilishi muhim emas. Asosiysi buyruqni bajarib tezroq uni olib ketishimiz kerak. Men bob ish ekan. O'ylashimcha, bu siz vahima qilayotgan darajada muhim ish emas. Qo'ysang-chi, bu ahmoqona gapni qayerdan olding? Chunki bu ishga seni ham tanlashgan. Sen o'zi bu yerda nima qilyapsan? Qani ketdik, chaqqaroq. Xo'sh, jetlar, sen o'ng qanotga javobgarsan, aloqaga chiqishimni kut. Xonim, men bilan yuring. Tom Shields, boshqaruvchi o'rinbosariman. Lejenant Harris. Biz maxsus kuchlar kelishini kutmagan edik. U
Kechqurun Bryusseldagi charter reysi bekor qilindi. Shuning uchun avvaliga u meni yubordi. Men uni tahlilchisi Zoya Andersonman. Ichkariga kirsak, vaqtimiz juda ham kam. Albatta, men bilan yuring. Polyaklar bu joylarni Black Island, ya'ni Qora Orol deb atashadi. Bu yerda harbiy mashg'ulotlar o'tkazishgan. NATO'dagi chiqishlar oqibatida biz bu yerlarga 100 yillik ijara pulini to'laganmiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerlar bizniki. Boshqalar ham bormi? Faqat biz va bizning mehmonlarimiz bor. Bular kimlar? Muhojir jangchilar. Bu yerdan hammani topasan. Isyonchilar, asosan Suriyadan kelib qolgan Yevropadagi jihodchilar. Yana turli xildagi jinoyatchilar ham bor. Mana bu ko'rkam yigitlar esa Somaliya shababda xalqaro terrorchilik tashkilotiga xizmat qilishadi. Men bunday maxsus joylar qolmagan deb o'ylardim. Bu eng so'nggisi. 5 yulduzlik mehmonxona deyavering. Haligi yigitga to'xtalsak. Mansur 10 kun oldin bu yerga kelgan. Turk politsiyasi uni Xitrovga uchmoqchi bo'lgan reysda qora ro'yxatga kiritilgan pasport orqali qo'lga olgan. Umuman olganda buni o'zi so'ragan. Ya'ni o'tkazib qo'yishlarnimi? Sizga ruxsatnoma kerak bo'ladi. Bu yoqqa avval xo'jayin bilan ko'rishingiz kerak. Marhamat qiling. Ortimdan yuring. Oldindan aytib qo'yay, u kutilmagan tashriflarni yoqtirmaydi. Bizga uni boshqa joyga o'tkazilish xabari berilmadi. Uzr so'rayman, qarorlar juda tez o'zgarmoqda. Ehtiyot bo'ling. Ringga o'lishingizni bila turib qadam tashlayapsiz. Siz shunchaki uzr so'zi bilan qutilib qola olmaysiz. Kiring. Men Zoya Andersonman. Bu leytenant Harris. Men hoziroq Amin Mansur bilan ko'rishishim lozim. O'tiring, Miss Anderson. Vaqtimiz juda ham kam. Shuning uchun yaxshisi men o'tiring. Sizga esa leytenant, turish ko'proq yarashadi. Miss Anderson, agentlikda qanchadan buyon ishlaysiz? 3 yil bo'ldi. U holda siz ofisimizga to'satdan bostirib kirib, nimanidir talab qilishga haqqingiz yo'qligini bilishingiz kerak edi. Sizga ham hurmatsizlik qilmoqchi emasdim. Menda Mansur haqida kerakli hujjatlar bor. Dabdurustdan nima uchun bunday qiziqyapsiz? Mashhur moliyachi IŞİD hujjatlarida Mansur nomi bilan bir necha marta keltirilgan. Nima, biz uni aynan shu hujjatlar asosida so'roq qilishimiz kerakmi? Yo'q, sir. Men uni shtatga olib ketish uchun kelganman. Nima uchun? Kechirasiz, bu o'ta maxfiy ma'lumot. Men yo'l boshlovchiman, xolos. Yo'l boshlovchi. Bu yerda nimalar bilan shug'ullanamiz, bilasizmi, Miss Anderson? Tartibga keltiramiz va elakdan o'tkazamiz. Bizni vazifamiz xorijiy jangchilarni o'z hududiga qaytguniga qadar qayta tayyorlash. Agar biz vazifamizni ehtiyotkorona bajarsak, buni hech kim sezmaydi. Biroq birgina yigit sabab bu usulda shov-shuv ko'taradigan bo'lsak, barcha yangiliklar biz haqimizda bo'ladi. Bu xavotirlaringiz sababini tushunaman. Ushlab turamiz va yetarli darajada so'roq qilib tagiga yetmagunimizcha qo'yib yubormaymiz. Agarda ma'lumotlar qiziqtirayotgan bo'lsa, ularni sizga yetkazib turaman. Lekin Mansur bu yerni tark etmaydi. Biz buni shaxsga nisbatan bosim o'tkazish deb hisoblaymiz. Bu haqda shaxsan direktor o'rinbosari Finch so'ronoma ham jo'natgan. Agar bu yerda Genriga ishonsa bo'ladi, qabiladagi gaplar bo'lsa, u yanada o'zidan ketadi. Men qo'ng'iroqlashishim kerak. Hurmat doirasida yana aytaman. Bizda boshqa Shields. Uni Mansur bilan ko'rishtir. Ungacha men mana bularni hal qilaman. Ko'nglingizga yaqin olmang. U har kuni shunaqa asabiy. Avvaliga chekishni tashladi, keyin yopilishimizni bildi. Rostdan nima uchun? Qahramon yigitlarni davri o'tdimi? Yangi prezident, yangi tartiblar degandek. Ikkita so'z. Ichki terrorchilik. Bu muassasani ochilgandan buyon hozirgacha York boshqarib kelyapti. Uni xotini shimoliy minora qulaganda vafot etgan. O'shandan buyon g'azabda yuradi.
Bu yerda mehmonlaringiz borligiga qaraganda u yolg'izga o'xshamaydi. Mana bu tarafga. Oy, qimirlama. Chiq. To'xta, o'tir. Shu tomonga. U shu yerlarda umrini o'tkazgan. Qanday qilib aql bovar qilmaydi? Buni kiyib oling. Uddalashingizga ko'zingiz yetadimi? Chiroqni yoqing. Oy, uyqudagi shahzoda. Uyg'oting uni. To'xtang, bas qiling, bas qiling, o'tiraman. Bo'ldi qiling, bas qiling. Yetadi. Iltimos, kishanlarni yeching. Nima? Qo'llarini yechingizni so'rayapman. Qo'lini bo'shating. Seni ko'rishga yoqimtoy ayol keldi. O'zingni yaxshi tut. O'tinaman. Yo'q, iltimos. Iltimos. Yo'q, yo'q, yolvoraman. Yo'q. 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 Iltimos qilaman. Yo'q. Yo'q. Men sizni azoblashim kerak. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Buni ishib oling. Siz Amin Mansurmisiz? Men bilganlarimni hammasini aytdim. Men bu odamlarga aloqam yo'q. Uni qo'yib yuboring. Iltimos, odamlaringizga ayting, unga tegishmasin. Qo'yib yuboring. Men Zoya Andersonman. Bir qancha savollarimga javob bersangiz bas. Ismi sharafingiz Amin Mansurmi? Ha. Yaxshi. Juda katta xatolik sodir bo'ldi. Men biznesmenman. Hech qanday yomon ish qilmaganman. Sizning korxonangizda tibbiy skanerlar sotiladimi? Ha. Tushunarli. Menga yordam bering. Meni bu yerdan olib keting. Sizdan o'tirib so'rayman. Bizning maqsadimiz shu. Rahmat. Siz Amerikada bo'lganmisiz? Yo'q. Hech borgingiz kelmaganmi? Men sizni Nyu-Yorkka olib ketishim mumkin. Men unchalik bilmayman. Boston? Men siz o'ylayotgan odam emasman. Washingtonga nima deysiz? Bu mavsum Lincoln juda chiroyli ko'rinishda. Menga advokatim kerak. Meni bunga haqqim bor. Ont ichaman. Men Buyuk Britaniya fuqarosiman. Kecha Ichki ishlar vazirligi fuqaroligingizni bekor qildi. Endi hech qaysi davlat fuqarosi emassiz. Yo'q. Yo'q. Shoshmang, shoshmang. To'xtang, iltimos. To'xtang. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q. Yaqin masofada gaplashish kerak emas edi.
Bu xavfli ekanligini bilasizmi? Men analitikman, askar emas. Aslida bu yerda ekanligimni o'zi katta xato. Qo'rquvni borligi qo'rqinchli emas. Muhimi siz uni qanday yengib o'tishingiz. Ya'ni maktabingizda shunday o'rgatiladimi? Ha, bu ikkinchi darajali. Birinchi navbatda unga suzish o'rgatiladi. Mazah qilyapsizmi? Yo'q, mutlaqo. To'g'rimi, Pepel? Ha, u kulmaydi. U hech qachon mazah ham qilmaydi. Yo'q, xudoyim. Yorkni bu usulini xushlamaysiz, chog'i. Kutgan javobni olish uchun bunday qiynoqlar bilan azoblash noto'g'ri. Bu mutlaqo pastkash tushuncha. Bitta gugurt bilan ancha narsani yoqib, ko'proq natijaga erishish mumkin. Bilmasmidingiz? Siz oddiy analitikman degan edingiz. Bundan chiqdi, yaxshi dehqon ham ekansiz. Men har bir ishga psixologik yondashaman. Shundaymi? Men odamlarni ongiga kirib, ular nima xohlayotganini aniqlayman. Qachonki ularni istaklarini bilsang, suhbatga kirishish oson bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz, bu yigit aynan nimani biladi? Chunki siz ishimcha menga va yigitlarga eng muhim sir aytilmagan. Meni tushundingizmi? 11-sentyabr voqealarida imkoniyatni boy berganimiz yodingizdami? O'sha xatoni takrorlamaslik uchun shu yerdamiz. Kirishingiz mumkin. Ancha gapga chechan bo'lib qoldi. Men esa murojaatingiz javobini bilib kelaman. Tartib doirasida ishlang. Bizni hozir byurokratik bemaniliklarga vaqtimiz yo'q. Hozirga kirishimda u men bilan chiqadi. Tushundingizmi? Meni vazifam sizni va uni qo'riqlash xolos. Bor yo'g'i shu. Undan kami ham ko'p ham emas. U rostdan ham jinoyatchimi? Bilmadim. Menimcha bu yigit baloni ham bilmaydi. U shunchaki ochko'z kemiruvchi xolos. Buni qizig'i yo'q. Buyruqni bajarayotganimizni unutma. Hujjatlarchi? Bu uni ishi, bizniki emas. Agar yigitni olib keta olsak, bu hammasi yaxshi degani. Shunday emasmi? Qolgani esa bir pul. Shunchalik oson deb o'ylaysanmi? Menimcha u bunday yengilgina taslim bo'lmaydi. Bu mashmashaga tezroq nuqta qo'yish kerak. Uyimni, qizimni sog'indim. Xo'sh, rejalar qanday? Hozir ishimiz o'xshab ular birga chiqsa, yo'lga otlanamiz. Qaytganimizdan keyin bir otamlashib, kechga yaqin farzandlarimizga ertak aytib uxlaymiz. Bo'ladimi? Menga yoqdi, juda ajoyib. Sen haqingdagi gap bo'lganidan keyin yoqadi. Oshna, qo'ysang-chi. Bir o'zimni o'ylaganim yo'q. Sendan farqli ravishda uyda meni onam kutyapti. Mayli, gapni qisqa qilamiz. Borimiz shu. Hammangizni yomon ko'raman. Haligi xonim u ovsar yigitni ham. Ortimdan. Chaqarroq. Men oroldamiz deb o'ylagandim. Yuk mashinasi orolga yetib keldi. Yo'lovchilar soni nechta? Bitta haydovchi va bitta yo'lovchi. Hujum qilishimiz shartmi? Bu haqda briefingda aytilmagandi. Shubhasiz kelyapti. Deydilar, sen shu yerda qol, Pepel, Whiter men bilan yuring. Tushundim. Xavfsizlikni saqlang. Ser, yuk mashinasini tekshirib olsak bo'ladimi? Jinursen, biror kim eshityaptimi? Olg'a, ana olg'a. Bu yerda o'zi nimalar bo'lyapti? Bu nusxalarni mashinadan tushiring. Bo'la qoling. Ularning ikkisi ham yuk mashinasini tark etsin. Mashinadan tushing dedim sizga. Tezroq buyruqni bajaring. Bo'ling. Tintuvni boshlang. Haydovchi, aytganini qiling. Buyruqni bajarmasa, hujum qilishingizni ayt. Jinursen, o'qot. Serjant, mashinaning yukxonasini tekshiring. Ehtiyot choralarini ko'ring, serjant.
Toza. Olga. Bu yer toza. Amma dikkat kılsın. Kuşarlıkını yok etmeyler. Olga kımırlayın. Çakon çakon bulayın. Ular tamamen yürüyüşümüz gerek. Cayını terk etme. Tezrak gelin. Biz uçuşa tayyormuz. Hoziroq harakat to'xtatilsin. Yo'lni ochishimiz kerak. Tushunarli. O'ng tomonni olaman. O'ng qanotga hujum. Granata! Vaqtida keldingiz. Joyingizdan jilmang, jilmang dedim. Ortga qaytishga harakat qilamiz. Pepel, tezroq harakatlan. Olg'a! Qara olg'a! Yonimizga qayt. Pepe, ortga. Ortimdan. Menim uchun olib ketishmoqchi. Niqobni olib tashlang. U qayerga borishini biladi. Reja o'zgardi. Biz ichkariga kiramiz. Hozir men bilan yurasiz. Imkon qadar xavfsizlikni saqlang. Tushunarlimi? Tayyormisiz? Qani ketdik. Olga, bola qoling. Panaga o'ting. Ularga o't och. Detler, hammasi yaxshimi? Juda ham. Sizchi, yaralanmadingizmi? Yaxshimisiz? Yo'q, hammasi joyida, yaxshi. Bu yerdan ketish kerak. Ular bizni yonginamizda. Uni yaxshilab ushlang. Yaxshi, hozir. Hozir qochib ketishi mumkin. Ortimdan yuring. Uni qo'yib yuborasiz. Olg'a, olg'a. Qani, bola qoling. Ana ularni ozod qiling. Ular qurollansin. Ikkingiz ana u yerga. Ular chekinishyapti. Brendan, sen ham qayt. O'q uzing.
Apple, bu yoqqa kel. Yaxshimisan? Hammasi joyidami? Yaralandingmi? Bundan yaxshisi bo'lmaydi. Men bilan yur. Bo'la qol. Bizni himoya qiling. Deni, uni bu yerdan olib kel. Ana bo'la qol. 1, 2, 3. Ana shunday. Anderson, siz ham ular bilan boring. Yura qol, yura qol. Bo'l, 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 tezroq. Tezroq. Ular lagerni xonavayron qilishdi. U yerga bormang, to'xtang. Yo'q, yo'q. Hoy, bu men maloqa. Biz aloqaga chiqishimiz kerak. Bo'la qoling, ortimdan. Jin ursin. Hech kim yo'q. Juda yaxshi, ana shunday. Hamma yoq toza. Bo'ldi, tinchlan. Chiqish eshigi yo'q. Bu yer senga mashg'ulot xonasi emas. Maxsus qarorgohga hech kim kirmaydi va chiqa olmaydi ham. Juda yaxshi. Qani, yechintiramiz. Og'ayna, sen haqiqiy qahramonsan. Jarohatga ehtiyot bo'l. Kim kerak? Yaxshilab ushla. Yo, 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 sen yot, qimirlama. Biz o'zimiz uddalaymiz. Mana bunday. Teparoq, teparoq. Uni ko'ryapsanmi? Uni ola olasanmi? Xo'sh. Og'ayni, qo'rqma. Biz sen bilamiz. Yoningdamiz. Sen buni uddalaysan. Men uni ushlayapman. Hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Ana shunday, qani. Oshna. Sen xavotir olma. Hammasi a'lo darajada. A'lo darajada. Sen qo'rqma. Menimcha u ko'p qon yo'qotgan. Bilaman. Pepe, sen asrab qolamiz. Menga qara, biz qon kelishini to'xtatdik. Yasha boroq ayni. Biroz sabr qil. Xo'pmi? Birdan bo'l. Nima gap, Brandon? Tinchlik. Yaxshi. O'zingni biroz bo'sh qo'y. Menga qara, og'ayna. Seni yoningdamiz, xo'pmi? Yoningdamiz. Bugungi kun sarguzashtli bo'lyapti. Og'ayna, yoningdamiz. Sen bilan birgamiz. Eshityapsanmi, Pepe? Eshityapsanmi? Barakalla. Yashavor. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yoningdamiz, oshna. Yoningdamiz. Qo'rqma. Qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Biroz chida. Ming la'nat. La'nati. Xaris, uni ehtiyot qil, jasadni saqla. Mayli, uni tinchroq joyga yotqizishimiz kerak. Brandon, sen tashqarini qo'riqla, birontasi ham kira olmasin. Jenny, yordamlashib yubor, Pepelni boshqa xonaga o'tkazamiz. Eshikni ochib yuboring. Sen radioni yoq, aloqani sozla. O'rningdan tur. Qoch bu yerdan. Miro, bu Phoenix. Phoenix aloqada. Miro. Phoenix siz bilan bog'lanmoqchi. Alo. Miro, bu Phoenix.
aloqaga chiqing. Javob kelmayapti. Jinovsan. Nega? Aloqa nosozmi? Menimcha ha. U yerda telefonim ham ishlamayapti. Aloqa pand beryapti. Unda maxsus sun'iy qurilmachi. U faqat Yorkni xonasi dedi. Nyu-Yorkni ofisi bizga juda ham uzoqlik qiladi. Ey xudoyim, hozir hamma mahkumlar qochib ketadi. Bu York, ular bazan egallab bo'lishdi, Jinovsan. Ular bu yoqqa kelishyapti. Tez fursatda shu yerda bo'lishadi. Hammamizni bitta qo'ymay o'ldirishadi. Bu kim? Siz uni taniyapsizmi? Hakim Sharif, yarim fransuz, yarim jazoirlik. Targ'ibotchilikda ustasi Faring yirik shaxs. U Suriyadagi xorijlik jihodchilar guruhini boshqargan. Bizdagi razvedka ma'lumotlariga ko'ra, u 9 oy avval aviahalokatda vafot etgan. Qo'yil, lekin u menga negadir tirikday ko'rinyapti, xonim. Jinovsan. Ular mana bu nusxani deb shu yerdami? Gap nimadaligini bilishim kerak. Britan razvedkachilari uni sobiq terrorchi sifatida qo'lga olgan. Unday emas. Yo'q, gap shundaki, uni o'g'li Turkiyaga oilasini oldiga borgan. O'sha vaqt AQShning dron hujumi vaqtida halok bo'lgan. Bundan 2 hafta avval Anqarada mashhur moliyachini joniga qasd qilingan. Politsiya xodimlari voqea joyidan ashyoviy dalil sifatida uni noutbukini topishgan. Uni bizga jo'natishdi va biz undan juda ko'p deklaratsiyalarni aniqladik. Yo'q, u yolg'on gapiryapti. O'chir ovozingni, o'chir. Qanday deklaratsiyalarni? Uni korxonasi bilan bog'liq transport konteynerlari. Axir u mahsulotini shunday pullaydi. Bu narsa uni terrorchi ekanligiga asos bo'lmaydi. U rahbarlik qilayotgan korxona tibbiy asbob-uskunalar, tomograf va yadro izotoplari bilan shug'ullanadi. Hamma gap shunda ekanda, yadro quroli. Biz eksport qilayotgan mahsulotlarning barchasi sanitar nazoratidan o'tadi deb aytyapman-ku sizga. Voy Brendan, menga yangi pozitsiya uchun yordaming kerak. Mana buni ol. Yangi rejalar paydo bo'lib qoldi. Ma'lum bo'lishicha, ular o'tgan yili Yevropada portlovchi moslamalarni saqlashga harakat qilishgan. Yo'q, kuzatuvchilarga ko'ra, ular radioaktiv materiallardan tibbiy skaner sifatida foydalanishadi. Bizda Niderlandiya orqali AQShga jo'natilgan konteynerlarning skaner izlari bor. Biz ularni to izlar yo'qolguncha Kolumbiyaga qadar kuzatdik. Bu safsata xolos, ahmoqona safsata. Tashkilot ertaga oqshomgacha buni aniqlashtirishimizga umid qilmoqda. Agar bordi-yu moslama portlaydigan bo'lsa, ular hammangizni oyoqqa turg'izadi. Shuni bilib qo'ying. Shunchaki valdirayapsiz. Biznikilar bunga yo'l qo'ymaydi. U hissiyotga berilgan. Sizni ishonishingiz mutlaqo meni qiziqtirmaydi. Meni ham eshiting. Bularni hammasi bo'xton. Men oddiy tadbirkorman axir. Ularni tanimayman. Ularni maqsadini men. Bomba qayerdaligini juda yaxshi biladi. Ammo vaqtimiz chegaralangan. U bizdagi yagona imkoniyat. Nima? Bordi-yu hech narsani bilmasa-chi? Bekorga jonimizni xatarga qo'yganmiz. Bu qanchalik haqiqatga yaqin. Biz uni 3 oydan beri kuzatamiz. Shaxsan o'zim uni ruhiy qiyofasini chizdim. Ha, sizni qilmagan ishingiz yo'q ekan. Kelishdik. Yaxshi. Hozirlashyapsizmi? Dalillarsiz qaror qabul qilasizmi? Ular bu yerdan sog' chiqishi kerak. Tobut qutisida emas. Bu buyruq. Hozir faqatgina sen aloqani sozlashing lozim. Qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Nima qilyapsizlar? Hammangiz ahmoqsiz. Uni solig'i birinchi o'rinda, meniki emas. Tushunarlimi? Tinchlaning. O'zingizni bosing. Buni men qilaman. Qochib turing. Agar biror narsa qilishga urinsang, Xudo haqqi mendan yaxshilik kutma. Tushundingmi? U adashyapti. Siz o'ylayotgan odam emasman. Xato qilyapsiz. Agar nojo'ya harakat qilsa, uni oting. O'ylab ham o'tirmang. Ular shu yerda. Yashirin yo'l bilan kelishyapti. Hammasi 10 yoki 5 kishi. Ertami kechmi qolgani ham keladi. Ko'plab portlovchi jismlar bilan kelishadi. Biz esa himoyasizmiz. Shuni inobatga olish kerak. Ularni to'liqtirish kerak. Bugun hech kimni yo'qotmasligimiz kerak. Aloqa tiklandimi? Hali yo'q. Harakat qilyapmiz. Xuddi atayin uyushtirilgandek. Yolg'on xabarlar, aloqa yo'qligi, Pepe'ning o'limi. Xuddi jodugar bizga sehr ishlatib yo'limizni yopayotgandek. Bizga hozir nadomatlar kerak emas. Tushunarli. Unda o'zimiznikini ishga solamiz. Ha, MK12. Bunday vaziyatda joyni tark etma. Tegmang! Iltimos, meni otmang! Ular taslim bo'lishingizni istashyapti. Qurolingizni tashlasangiz sizni o'ldirishmas ekan. Ularga siz kerak emassiz. Hujum harakati qoidasi.
Uni ogohlantir. Bir qadam ham tashlama. Bu so'nggi ogohlantirish. Ular qurolingizni tashlashingizni so'rashyapti. Yana aytishyaptiki, yana nimalarni istar ekanlar. Дэнни! Тур! Дракон! Тур! Жарахат огырмы? Джинурсен! Джинурсен! У яхшыма? Хамас яхшы, шилинген холос! Мені көрепсамма? Ха! Көрепсамма? Ха! Брэндэн озин еплейсамма? Менге кой бер, Дэннини құтқар! Хамамызны кузатып турген худо бар. Буны хунына... Qanday to'laysizlar? Qanday javob berasiz? Men xudo oldida qasam ichaman. Ularning haqqini to'laysiz. Hammasinikini. Bittadan. Shunday. Ehtiyot bo'ling! Granata! Qani yura qol. Ushla. Haris. Ha. Men boshimdan jarohatlandim. Ha. Men. Bilasanmi? Hech narsani ko'rmayapman. Sen kallang ancha baquvat. Hech narsani ko'rmayapman. Ko'zingni och. Artib tashlasang ko'rasan, eshityapsanmi? Ko'zingni artishimiz kerak. Ular qachon hujum qilishni bo'lishadi? Hey. Sen haliyam jang maydonidasan. Jangdasan. Qurash bo'l. Sen kuchli jangchisan, tura qol. Yengil bo'l. O'qlarimiz qolmayapti. Bilaman. Men bu yerda qolib keta olmayman. Unday bo'lmaydi. O, yigitlar! Boshqa yo'lini topishingiz kerak. Buyruqni buzishga haqqingiz yo'q. Ortga qayting. Lieutenant, men uni topshirib yuboraman. Hoziroq. Yo'q, bunday qilmaysiz. Jinovsan. Qoching. Biz uni ularga bermaymiz. Meni hozir o'ylantirayotgan narsa faqatgina sog' qolishimiz. Ular shuni xohlashsa, olib ketaverishsin. Biz ham xuddi siz kabi qo'rqyapmiz. Bas qiling. Bu paskashlar hammani o'ldirishdi. Barcha yigitlarimizni, harbiylarni. Tez orada ular bu yerga kelib, bizni ham o'ldirishadi. Sizning odamlaringizda ularga kuchi yetmaydi. Hoy. Meni yigitlarimni kuchi yetadi. Qachongacha? Biz taslim bo'lamiz va qutulamiz. Bunaqasi ketmaydi, u menga kerak. Aytyapman-ku, men terrorchi emasman. Iltimos, iltimos. Menga qarang. U vaqtidan biroz avval halok bo'lsa nima qildi? Xavf ostidamiz shundoq ham. Hech kimga hech narsa qilmaydi. Uni jasadini berib o'zimizni qutqaramiz. Balki shunda bizni tinch qo'yishar. Men yaxshiman, men yaxshiman deyapman. O'zingizni bosing, qarang. Bittagina o'q evaziga hammasi hal bo'ladi. Gohida inson hayotini saqlab qolish uni o'ldirishdan qiyin. Yana nimalar deb safsata o'qiyapsiz? Shields, o'zingizni bosing, xo'pmi? Tinchlaning, iltimos. Nima qilyapsiz? Shields, nima qilyapsiz? O'ylamasang, eshting, yaxshilab eshting. U boshimizga bitgan balo. Uni topshiramiz va bizni tinch qo'yishadi. Menga uni sog' yetkazish buyurilgan. Meni tushunyapsanmi? Aytganimni qil. Meni ham eshit. Eshitmayman, hech narsani eshitmayman. O'g'lim, ular meni o'g'limni o'ldirishgan. Meni o'g'limni o'ldirishgan. Eshityapsizmi? O'g'limni o'ldirishgan. O'sha vaqtda u endigina 5 yoshda edi. Amerika raketasi sotilgan vaqtda. Biz tog'amnikida to'y marosimi deydik. Dronlaringiz bilan yer yuzini besota qilyapsiz. So'ramasdan odamlarni o'ldirayotgan siz-u, yana men terrorchimanmi? Gapiring, yana men terrorchimanmi? Siz hech farzandingizdan ayrilganmisiz? Sizchi? Sizchi? Uyga qaytganimda meni onam har doimgidan boshqacha kutib oldi. U bolam qayerdaligini biladiganlar haqida eshitibdi. O'g'limni ko'rganlarga yordam berishim kerakligini aytdi. Ular kimlar? Radikallar.
ular meni korxonamdan o'zlarini pul aylanmalari uchun foydalanmoqchi bo'lishdi. Senchi bunga rozi bo'ldingmi? Ha. Men buni xohlamadim, lekin majbur edim. Afsusdaman. Hammasi uchun men terrorchi emasman, iltimos, men terrorchi emasman. Sen moslama qayerdaligini bilasan? Yo'q, bilmayman. İltimas ben keşoneyim. O halde yaptı. Bazadan içki kongurak. Kimsen? Ser bu men. Jarayondamiz. Ular bizni qurshab olgan. Necha kishi sizlar? Mansur bilan 5 tamiz. Xavfsizlik xizmatiga qo'ng'iroq qila olamizmi? Yo'q. Afsuski aloqa band bergan. Faqatgina internet xizmati ishlayapti xolos. Menimcha ular aloqani uzib qo'yishgan. Siz bilan uzoq gaplasha olmayman. Kimdir eraga kirish kerak. U qayerda joylashgan? Bu ish beradimi? Uni aytganini qilishimiz kerak. Shundagina xavfsizlik xizmatiga bog'lanishimiz mumkin. Men ketdim. Serjant, pozitsiyani egallang. Ser. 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 Hammasi joyidami? U osonlikcha taslim bo'ladiganlardan. Menga qara. RA haqida ma'lumot ber. U qayerda joylashgan? Mana o'sha joy. Bu yer bilan bu yermi? Bir o'zingiz bora olasizmi? Harakat qilib boraman. U siz ishimiz bitmaydi, Tom Hawk. Bu yerda o'tiraversak biz ham halok bo'lamiz. Balki fikringizdan qaytarsiz. Men urinib ko'raman. Tushuntira oldimmi? Yaxshi, menga nima qilishim kerakligini ayting. Nima qilishim kerak deyapman. Tushundim. Faqat yo'lingni tozalab olishing kerak bo'ladi. Bu esa yashirin yo'l orqali qabulxonalarni chetlab o'tishingga yordam beradi. Uni yo'qotma. Qo'shimcha chiqish yo'li bormi? Maxfiy yo'lmi yoki derazami? Ha, mana u, mana. Bu seni bazaning g'arbiy, ya'ni asosiy markaz qismiga olib chiqadi. Xo'sh, yigitlar, rejalarimiz o'zgardi. O'zingiz uddalaysiz degan umiddaman. Qo'shimcha qurollarni ham yetkazaman. Unga qadar buyruqni bajaring. Fikringiz o'zgarmadimi? Bu shunchaki taxmin emas. U biladi. Chaqaroq qimirla. Bu yoqqa olib kel. Sen kimsan? Kimsan dedim. Sen kimsan? Sen kimsan? Tashingni ter. Qo'yib yuboring. Qo'yib yuboring. Bas. La'nat.
Hay hay, ismin nima? Ben Dolson. Ta'minot ishlari bo'yicha shug'ullanaman. Mansur qayerda? Mansur. Sen kimsan? Iltimos, meni o'ldirmang. Bolalarim qarovsiz qoladi. Kim bo'lib ishlaysan? Oddiy hamshiraman. Amin Mansurni taniysanmi? Ha. U qayerda? Uni olib ketishga kelgan maxsus harbiy kuchlar bilan. Davom et. Qolganini bilmayman. Qasam ichaman, bu ishlar haqida ma'lumotga ega emasman. Qayerga olib ketishmoqchi edi? Savolimga javob bersang, seni o'ldirmayman. So'z beraman. Kolumbiya okrugi. Hujjatda Washington, Kolumbiya okrugi deb yozilgan. Tu veux la toile? Non. Je promets. Mon Dieu, rien promis. Seni o'ldiramizmi yo'qmi deb so'rashyapti. Men esa unga tegmaymiz deb aytdim dedim. Rostanam. Minnatdorman. Lekin hech qanday va'da bermaganligimni ham aytdim. Bu ham to'g'ri. Hey! Borib Mansurni topib keling. Hovli tashqarisini tekshirib ko'raman. Sen bor. Kim bu? Yo connard. Tu as trouvé? Aqldan ozibsan, Yasin. Thank you.
Spartan 01, bu Kızıl Bolta 02, aloqada mısınız? Spartan 01, aloqada mısınız? Brendan, men RA'ga keldim. Sheldon'ning yoniga bor, buni qanday ishlatishni tushuntiradi. Kim bor? Bu yerda kimdir bormi? Taslim bo'l. Sizga radioni qanday sozlashni o'rgatishmaganmi, leytenant? Yana biror kim jabrlanmadimi? Yo'q. Lekin ulardan birortasi urinib ko'rishiga ham yo'l qo'ymayman. Spartan 01, bu Phoenix, aloqadamisiz? Shields bordimi? Yo'q, u bilan emas, York bilanman. Spartan 01, aloqadamisiz? Jinursun. Ular Mansurun deb kelishgan. La'natlarning suhbatini eshitdim. U nimaga kerak, hayronman. Andersonning aytishicha, moslama Kolumbiyaning qayerda ekanligini faqat u biladi. G'irt ahmoqlik. Bu haqida yaxshilab o'yla, o'ylab ko'r. Bu yigitlarning hammasi juda yaxshi o'rgatilib tayyorlangan. Ularda imkoniyat katta. Kimdir ularga ruhiy va moddiy yordam beryapti. Chunki bunda ishlar har kimga ham emas. Phoenix, bu Spartan 01, aloqadamisiz? Spartan 01, sizni eshitaman. Bu Phoenix. Bosqinchilar bizga hujum qilishdi. Ahvol juda ham chatoq. Bizga havo transporti orqali yordam berishingizni so'raymiz. Sizni tushundim, Phoenix. 2 daqiqadan keyin yordamga kirishamiz. Iltimos, o'zingizni himoya qiling va xotirjamlikni saqlab turing. Aloqani uzma. Men ularni chalg'itib turaman. Ishni tugatgach, g'arbiy tarafdagi ventilyatsiya yo'lakchasi orqali yordamdan kel. Ehtiyot bo'l. Sen ham. Biz pozitsiyani saqlab turamiz. Aloqa pand berishi mumkin. Bu Mansur edimi? O harbi edi. Uni zudlik bilan toping. Uni bu yerda deb o'ylamayman. Qidirishda davom eting. Ikkingiz ortingizga qayting. Radioni tekshirib ko'ring. Xo'sh, hech gap yo'q. Delcor! Balki Mansur markaziy bo'linmada saqlanayotgandir. Adamarni chaqiring. Adamar! Bu yoqqa kel! Kela qol, bolakay. Sen haqiqiy askarsan. O'rganganlaring esingdami? Ha, aytib berchi. Jon talvasasida bo'lsam ham bo'ysunishim va aytganingizni qilish kerak. Juda ham yaxshi. Sen oddiy bolakay eding. Endi bo'lsa qanaqa arslonga aylanganingni ko'rsatib qo'yish vaqti keldi. Qachonlardir men ham sendek edim. Menga ishonmaganlarga kimligimni isbotlaganman. Xuddi kitoblardagidek. Ha, xuddi kitobdagidek.
Buning isboti faqat tilda emas, balki harakatda. Men o'zimga ishonaman va men bunga mutlaq tayyorman. Barakalla. Seni tanlaganimizni o'zi katta gap. Chunki ko'p yigitlar seni o'rningda bo'lishni xohlashadi. Faxrlanishingga arziydi. Tushunyapsanmi shuni? Ha. Zimmangda katta mas'uliyat bor. Mukofoti qanday ekanligini tasavvur ham qila olmaysan. Seni qahramonga aylantiramiz. Tushunyapsanmi? Boshim ko'kka yetdi. Qahramonlik uchun berilgan mukofot barcha mukofotlarning eng yaxshisi. Delco. Sois sûr que tout se passe bien. Oui. Bu nusxalarni olib keting. J'ai de confiance à toi, mon frère. Bizga xizmat qilishga ont ichgansan. Yut. Vaqt bo'ldi. Ketdik. Qani yur, ketdik. Olg'a. Chiqish yo'lini tekshiring. Ikkingiz bu tarafta va yana ikkingiz bu tomonda bo'ling. Qimirlang, chaqqaroq. To'xta. Yana bir marta ko'zdan kechiring. Qani yo'ldan qochinglar. Yaqinlashganingda tugmachani bosasan. Og'riqlar bo'lmaydi. Xavotirga o'rin yo'q. Qani ketdik. Ichkariga shu yerdan kiriladi. Yo'ldan qoching. Qani ortga. Bo'ling. Bo'pti, to'xta. Shu yerda tur. Shoshma. Nima qilyapsan? Qolgan hammangiz. Hushyor bo'linglar. Menga granatani ber. Endi tayyormisizlar? Qani ketdik. Olg'a!
Lanata. Shokin Suronni yomon ko'raman. Ko'zlarim tolib ketyapti. Bu so'ng yo'q. Hozir ular hujum qilishadi. Ha, ular yonginamiz. Hozir kelib qolishadi. Ha, qo'limizdan keladi. Ularga ko'rsatib qo'yamiz. Kelaverishsin. Biz tayyor turishimiz kerak. Chunki ular asosiy yo'lakdan kirishadi. Ha, shunaqa. Deni. Tayyorlan. Biz uddalaymiz. Keyin seni oyjoningning oldiga yuboramiz, bo'ptimi? Men ham uyga qaytaman. Qani bo'la qol. Yaxshi, biz birgamiz. Salom bolalar. Dadangiz qaytdi. Ajoyib. Jake keldi. U buni uddaladi. 30 daqiqadan keyin qutqaruv xizmati keladi. 30 daqiqa? Lanati. Bu juda ham ko'p. Haqiqatni bildim. Siz to'g'ri aytgan ekansiz. Ular Mansurni izlab kelishgan. Balki gapirish vaqti kelgandir. Bomba qayerdaligini aytsin va biz radio orqali e'lon qilamiz. Buni bilish uchun sizda 10 kun muhlat bor edi. 30 daqiqada nima gerishmoqchisiz? Axir uni deb qancha odamlarimni yo'qotdim. Uni urganingiz bilan odamlaringiz tirilib qolmaydi. Men uni urmayman, balki o'ldiraman. Xuddi sen kabi. Ko'zlaringizdan sezib turibman. Yo'q, yo'q, Jafar, men hech narsani bilmayman. George, bilmayman. Bosim o'tkazish bilan hech narsa qilish olmaysan, George. Seni bu gaplaringdan charchadim. George, gap kimni haqligida emas. Masalani qanday hal qila olishimizda. Ular men orqali pul ayirboshlashgan. Pul ayirboshlashgan. Yo'q, yo'q, yo'q. Men hali savollarga javob olishga ulgurmadim, Jake. Ortga yaqinlashmang. Nima eshiting? U menga Kolumbiyada kerak bo'ladi. Axir so'roq qilish kerak. Ay, menga qara, bo'ldi, qo'yib yubor. Qo'yib yubor uni. Aris. Axir uni deb do'stingdan ayrilding. U hammasi uchun javob beradi. Har barcha noxushliklar uni deb sodir bo'lyapti. Boshini mahkam ushlab tur. Tegmang. Tegmang. Qo'y yuboring meni. Umringda hech injilni o'qiganmisan? Endi holingga maymunlar yig'laydi. Yo'q! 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 Nima uchun sen? Bas qiling, yetar. Men unga mas'ulman. U bu yerdan sog' chiqish kerak. Buni asoslovchi hujjatingiz bormi? Bo'ldi, yetar. Bu yo'l bilan hech narsaga erisha olmaysiz. Hali shunaqami? Endi qarab tur. Meni o'g'lim allaqachon o'lib bo'lgan. Hech narsa bilan qo'rqita olmaysan meni. Sen o'g'lingdan ayrilgan bo'lsang, men xotinimni yo'qotganman. Senlardan qasd olaman deb o'zimga o'zim so'z berganman. Unda meni o'ldir. York, bu yerga kel. Tezroq hujumga tayyorlan. O'n dona o'q qoldi. Xavfli o'yin boshlandi. O'q o'tmaydi. Oyog'ini mo'jalga oling. Deni yaralandi. Chaqqaroq. Qani ko'rsatchi. Jenarsan. Hay, bu yoqqa. O'g'ini seni yoningdaman. O'zingni qo'lga ol. O'zingni tut. Hammasi yaxshi. Eshityapsanmi? Hammasi yaxshi. To'g'ri. Yigitlar halok bo'lishdi. Halok bo'lishdi. Men o'qim tugadi. Ortga. Unda portlovchi moslama bor. Pastga.
York. York. Зои. Зои. Hoy, hoy, bu yerdan seni faqat men sog' holatda qutqara olaman. Tushunyapsanmi? Ular seni tinch qo'yadi deb o'ylayapsanmi? Men urinib ko'raman. Yo'q, yo'q. To'xta. Korkma. Yoningda man, sen bilaman. Hammasi yaxshi. Faqat o'zingni bosh qo'y. Hammasi yaxshi. Hech narsadan qo'rqma. Qimirlama, Zoyi. Zoyi, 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 qimirlama. Bolangni so'rata. Bilaman. Bilaman. Seni bu yerdan qutqaraman. Kingizni ham bu yerdan olib ketaman. U meniki emas. Uni xotinini homilasi. 14 haftalik. O'g'il. Nima? U portlash zonasiga ko'chirilgan. Ya'ni Mansurning xotini. Sen uni Kolumbiyaga jo'natishing kerak. U hammasini o'z ko'zi bilan ko'rmaguncha ishonmaydi. Xo'p, tushundim. Ishonmaydi. Menga qara, Zoyi. Zoyi, Zoyi, sen o'lmaysan, Zoyi. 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 Yaramaz qochib ketibdi. U qochibdi.
Tezda toping. Mansur senga nima dedi? U nimani aytdi? Hammasini. Ber. U marazni toping. Tiriklayin. Lanata. C'était supposé être facile. Une mission toute simple. Mais non, avec ces parvus, c'est toujours compliqué. Casse les couilles. Toi, ta gueule. Mais chier. La moitié de mes mecs pour rien. Merde, merde, merde et merde. Hammasi rasvo bo'ldi. Keyingi safar ko'proq pul ishlaymiz. Mayna vasilikka o'xshaydi. Jonimga tegib ketdi hammasi. Bo'ldi, o'zingni bos. Trouvez-moi ce gars! Janob, bizga xabar keldi. Amerikaliklar havo orqali qutqaruv xizmatini yuboryapti. Ularni top. Kim himoya qilishga urinsa, hammasini yakson qil. Ortimdan ish qilma. Sohilni hech kim tark etmasin. Hech kim! Janob, tez orada taslim bo'lishi mumkin. Balki, balki u yashirinar. Askarlardan birontasini olib, darvozani qo'riqla. Yigitlar, ketdik! Hammaga yetkaz. Menga guvohlar kerak emas. Mansur, qayerdasan? Qayerga ketyapsan? Yur, tashqarini tekshiramiz. Bo'lsang-chi, yura qol. Ha, har bir burchakni tintib chiqing. Har bir qismini. Vertolyotda hech kim yo'q. Bu yer toza. Xuddi shunday. Bu yerda ham hech kim yo'q. U yo'q. Toza. Bu yerda ham hech kim yo'q.
Shoshma. Qurolin qani? Darvoza yonida qolibdi. To'xta. Salom Mansur. Chiqursin. Men hech narsa qilmadim. Men hech narsa qilmaganman. O'tinaman. Jim bo'l. Meni laqillatma. Meni hech qanday aybim yo'q. Sizlar shu yerda kuting. Men uni ichkariga olib kirib, so'roq qilaman. Yura qol. Xudo haqqi, aldamayapman. Ovozingni ochar. Shu yerda tur. Eshikni qo'riqlab tursan. Kirichkariga. Men eshiting, noto'g'ri o'ylayapsiz. Xudo haqqi, hech narsani aytmadim. Bu ishni men qilmadim. Iltimos. Ochar ovozingni. Yolvoraman, hech narsa aytmadim. Aytganing foydaliroq edi. Men aybsizman. Og'zingni yo. Aybsizman, iltimos. Qani bo'ldi, ketdik. Iltimos, sekinroq. Iltimos, qo'yib yuboring. Meni qo'yib yuboring. O'tinib so'rayman sizdan, iltimos. Yigitlar, men ularni ko'rdim. Ular shu yerda. Uni ko'ryapman. Hayır,
Mansur! Mansur! Mansur, bir dakika kel. Qani bola qol. To'xta, qayerga shoshapsan? Qimirlama. Jonga tor. Qimirlama. Yetib kelding. Men begunohman. Aybsizman. Eshityapsizmi? Ont ichaman. Hech narsa aytmadim. Xo'jayiningizga yetkazing, iltimos. Men aybim yo'q. Seni boshqalardan farqing shundaki, g'irt yolg'onchisan. Shuning uchun ham gapingga hech kim ishonmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen va seni laychalaringni deb men qimmatga tushdim. Mansur! To'xta! To'xta! Shoshma! Ogohlantiraman, kelsang otaman! Sen esa meni o'ldira olmaysan! Senga tiriklayin kerakman! Seni qo'yib yubora olmayman! Yaqinlashma! Yaqinlashma dedim senga! Yaxshi! Yaxshi! Mana! Men qurolni tashlayapman! Qo'limda hech narsa yo'q! Yetarlimi? Ko'rishing mumkin! Mana!
o'sha yerda tur. Ogohlantiryapman, yaqinlashma. Qaytaraman, xudo haqqi, yaqinlashma. Yaqinlashsang o'ldiraman. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Yo'q. Amin. Amin. Seni xotining, turmush o'rtog'ing homilador. U homilador? Bu yolg'on. Men uni bir necha oydan beri ko'rmayman. Bu tuzoq, sen aldayapsan. U 4 oylik, ya'ni 16 haftalik. Qara. U o'g'il. Ko'ryapsanmi? Ularni seni deb Kolumbiyaga jo'natishgan. Hammasiga nuqta qo'yishing uchun. Ular bomba taxmin qilingan hududda, lekin hali ham kech emas. Ularni qutqarib qolishing mumkin. Shunchaki ularga bomba qayerdaligini aytishing kerak. Butun okrugni tekshirishga vaqt juda kamlik qiladi. Iltimos. Bizga yordam ber. Agar darvozadan chiqadigan bo'lsang, xotining va o'g'ling o'ladi. Tushunyapsanmi? Ular halok bo'lishadi. Sen birinchi o'g'lingni qutqara olmagan eding, lekin bu safar imkoniyating bor. Iltimos. Endi juda ham kech. Juda ham kech. Hali vaqt bor. Kech, kech qoldi. Bizda hali imkoniyat bor, vaqtimiz yetarli. Qurolni tashlaman sur. Sinsin. To'xta. Sen yolg'onchisan, yolg'onchi. Aldayotganingni sezgandim. Aslo, sen menga ishonishing kerak. Menga ishon. Ular uni deb halok bo'ldi. Uni ketishga yo'l qo'yib bera olmayman. Yo'q, sen xato fikrlayapsan. Shoshma. Tushunmagan ishingga aralashma. Uni menga qo'yib ber. Aslo, u meniki. Meni eshit, agar uni o'ldirsang, oilasi ham nobud bo'ladi. Sen bu ishlarni tushunmaysan. Hammasi yolg'on. Meni xotinim homilador emas. U Vashingtonda ham emas. Yo'q, bu haqiqat. Endi juda ham kech. Kech emas. Sen ham hammasi tugadi. Yaxshi, unga o'ch olishimga imkon ber. Men esa Kolumbiyada haqqimni olaman. Iltimos, unday qilma. Qurolni tashla. Leytenant. Unday qilolmayman. Bu buyruq. Men o'z qonunlarim bor. Unda insoniylik qayerda qoladi? Qayerdan bilsam bo'ladi? Aldamayotganiga qanday ishonay? Qanday bilaman? Isbotlab bera olaman, lekin faqat Kolumbiyaga borganingdagina isbotlashim mumkin. Vaqtimiz juda ham kam. Amin, ayoling bizni qo'limizda. Va senda uni yana ko'rish uchun yagona imkoniyat bor. Iltimos. Iltimos. Qurolni menga ber. Hammasi tugadi. Nimaga ishonishni ham bilmay qoldim. Qaysi qaror to'g'riligini ham bilmayman. Agar aldayotgan bo'lsang, yaxshilik kutma. Buni bilasan-a? Gaplarim rost. Hammasi rost. Endi qurolni ber. Bola jonim meni. O'ylab ish qilyapsan deb umid qilaman. Menga ishonaver. Turib yura olasanmi? Yo'q, kengresni kutaman. Faqat xavfni to'xtatishga bor kuchingni qarat. Men jamoamning yoniga qaytishim kerak. Qani yura qoli. Yur. Yur.